Hamkasbimiz Jaloliddin Mirzayev esa Barselonada. 100 mingdan ortiq tashrif buyuruvchilar. Bu Fira de Barcelona ko'rgazmalar majmuasiga bu yil tashrif buyurgan texnologiyaning turli yo'nalishlaridagi insonlarning soni. Bu yil MWC Butunjahon mobil kongressi 180 dan ortiq mamlakat vakillarini jamladi. Pandemiya boshlanganidan buyon bu ko'rsatkich rekord natija hisoblanadi. Bu yerdagi eng katta pavilyonlardan biri aynan Huawei kompaniyasiga tegishli. Shu sababdan ham kompaniya O'zbekistondan 20 dan ortiq vazirlik va turli kompaniyalar xodimlarini, ekspert hamda ommaviy axborot vositalari vakillarini taklif etishgan. Ular safida AKT vaziri Sherzod Shermatovni ham uchratish mumkin. Birinchi man oldimizga qo'yilgan masala davlatimiz rahbari tomonidan aynan iqtisodiyotni tarmoqlarida bir xizmatlar uchun tegishli bo'lgan infrastrukturani yaratish. Ham simli yuqori tezlikdagi internet, ham mobil yuqori tezlikdagi internet infratuzilmasini O'zbekistonda kengroq joriy qilish masalasida. Ikkinchisi, yoshlarimizga internet orqali daromad topish imkoniyatlarini kengaytirish. IT xizmatlari eksporti va BPO, KPO xizmatlari eksportini kengaytirish. Ishga talab yuqori bo'lgan hududlarimizda birinchi navbatda shuni ochishga harakat. Va shuning natijasida bolalarimiz o'z uyida, ota-onasining bag'rida yashab Amerika deymiz ham, Yevropa yoki rivojlangan boshqa Osiyo davlatlariga xizmatlarini internet orqali sotib, yaxshi daromad olib yashash imkoniyatlari kengayadi. Mana IT parkga xizmatlarini o'tgan yili 46 million dollarlik xizmatli eksport bo'ldi. Bu aksariyati masalan Amerika Qo'shma Shtatlar bozoriga bo'ladigan bo'lsa, bu yil kamida 80 million dollarga chiqarish niyatimiz bor, ya'ni 2 barobar oshirish kerak. Bizga ko'p mayli, bu yerda hududiy hokimiyatlar bilan, yoshlar agentligi bilan shu imkoniyat ustida, zakaz ustida ishlarmiz. İkinci tomondan hozir yoshlarimizdan ham harakat kerak, ya'ni chet tilini o'rganishlari kerak va axborot texnologiya yoki qaysidir bir mutaxassislikni o'rganish kerak vaqt ketkazmasdan. Asl maqsadimiz o'zi shu. Bu yilgi kongress O'zbekistonlik vazirlarning MWC ga tashrifi bo'yicha birinchisi. Har kuni jahonning yirik kompaniyalar bilan o'tkazilgan muzokaralar esa natija bermay qolmaydi albatta. Men bu yerga Huawei kompaniyasi bilan O'zbekistonda mobil aloqa va internetni yanada rivojlantirish masalalarini muhokama qilish uchun keldim. Bu boradagi rejalarimiz ushbu yil uchun juda katta. Vazir janoblari bilan ham uchrashdik. Kelajakdagi ishlar bo'yicha qarashlarimiz deyarli bir xil ekani meni quvontiryapti. Qiziqarli va muhim texnoyangiliklarni esa keyingi dasturlarimiz orqali yetkazib boramiz.